Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun Uzgazonning orqasida 3 etajli 200 kvadrat hovlimiz sotiladi. Shuni sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Ko'chalarni ko'ringlar, ko'chalar ham keng. Аккуратный shu podvaldan boshlaymiz обзор imizni. Uyimizni oldindan yaxshilab ko'ringlar. Sovuqda turibdi ekan, oynalarimiz aqua. Gaz, suv, свет dan muammo yo'q. Transportdan ham muammo yo'q. Podvaldan ham to'g'ri boq tarafga chiqib ketsang ham bo'ladi. Aran tarafdan ko'rsataman hozir. Bu yon tarafda yana bir ulli xonalari bor. Kelsangiz o'zingiz yaxshilab ko'rasiz. Hozir свет yo'q ekan. İşlar ham demirli eshik, zamonaviy. Bismillahirrahmanirrahim. Kirganda shunday bir ulli dolana kiramiz. Obunachilar, uyimiz 100% remontdan chiqib turibdi. Yaxshilab e'tibor beramiz uyimizga. Bu yon tarafda yana umannik, oboylar ham mo'yishni oboy. Potoloklarimiz натяжной potolok. Lyustralar ham top-toza yana. Zamonaviy отопление ko'p ko'p yana. Uyimizni ishlari ham bir xil, hammasi MDF sifatli eshiklardan ko'p ko'p. Bu yonimizda bir ulli zali bor yana. Zalimiz ham yana potoloklar ham натяжной. Bu yerimizdan yana bir chiroylatib oboydan chiqarib qo'ydilar. Bu yerimizdan ham отопление bor. Дальше ketamiz. Uyimizni hamma yeri pol. 100%. Bu yonimizda yana televizor. Bu yerimizda bir ulli kuxnyasi bor yana. Kuxnyada ham hamma narsa bor. Potoloklarimiz натяжной. Bu yonimizda ham yana отопление bor. Bu yonimizda yana стенной котел yana. Kuxnyani fartuqlar ham kafeldan chiqib turibdi yana. Gaz plita, umanlik hamma narsa bor. Bu yonimizda vanna tualeti yana kafeldan chiqib turibdi. Натяжной потолок. Ariston, umanlik, unitaz, vanna hamma narsa top-toza ko'rib turibsiz. Eshik ham aqua ekan. Boq tarafni ko'ramiz. Oho, boq taraf ham bunday ekan. Boq tarafda ham ko'chada tualet bor ekan. Uyimizni orqasidan ko'rsataman. Yana suvoqda turibdi uyimiz. Ikkinchi etajni, uchinchi etajni ko'ramiz hozir. Yana aytganimdek, bu yoqdan podvaldan kelsangizlar ham bo'ladi yana. Gap yo'q. Uchinchi etajni ko'ramiz. Bu yonimizdan bir xona bor aytgancha. Bu yonimizda yana bir spalnisi bor yana. Bu spalnimizda ham hamma narsa bor yana. Отопление. Bu yonimizda shkaf yana. Potoloklarimiz натяжной. Ucham chiqdik. Bu yonimizda bir spalnisi bor yana. Bu spalnimizda ham отопление bor. Lyustrasi ham top-toza yana. Bu yon tarafda bir ulli zali bor yana. Bu zalimizdan bir chiroylatib qo'yibdi yana oboydan chiqib. Xullas, uyimizda hamma yeri oboy. Bu zalimizda ham отопление bor. Gap yo'q. Bu yonimizda yana bir ulli spalnisi bor. Bu spalnimizda ham отопление bor. Oynasi boq tarafga qaragan. Bu yon tarafimizda bir ulli dalon yana. Bu yonimizda yana perdalar top-toza. Bu yon tarafimizda yana balkon. Tak, shunda puldan keladigan bo'lsak 950 million deb turibmiz kelishadigan. Kimga kerak bo'lsa ekran nomerlarimizni qo'yamiz, kelib ko'rsatamiz. Uyni ko'rdingiz, uyga gap yo'q вообще. Turgan yer ham dim zo'r. Asas shunga qarab turib yotaveringlar, asas sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. E'tibor uchun rahmat.